Opayni klinikasiga kelgandim tashviga. Murod Mahkamdan klinikalariga keldim, лечение oldim. Ketadigan paytim opa bitta katta mana shu karotinani berib yubordilar. Nimadan davolanmayotgandingiz? Man ревматоидный poliartritdan. Bilasizmi, uyqusizlik, anemiya bor edi manda. Keyin ich qotishi degan narsalar bor. Ham unda ozg'inadim. Semirishni xohladim. Semira olmasdim. Keyin opa shuni berib yubordilar uyga. Olib borganda 1-2 kun ich dedilar. Hay dedim, olib borib o'zbekchilik. Olib bordimda tribunalga qo'yib qo'ydim. Qo'yib qo'ygandan keyin u yoqqa o'taman, bir kun qaradim, bu yoqqa o'taman, ikkinchi kuni qaradim. Keyin to'xta, shuni bekorga bermagandir deb kechqurun yotishdan oldin bir qoshiqcha ichdim. Man umuman yaqin o'rtadachi yaxshi uxlolganimni eslolmasdim-da o'sha paytda. Buni ichganimdan keyin miriqib uxladim o'sha kuni. Yetib ertalab tursam, biram yaxshi turdim. Faqat xafa bo'lardimki, nimaga kechqurun hamma uxlaydi, ertalab свежий bo'lib turadi kallasi deb. Maniki kallam og'ir bo'lib turardi-da, ertalab qiynalib boshim og'rib turardim. Keyin dod deb yig'lardim. Dadasi, nimaga hammasi uxlaydi odam? Man ham uxlayman, lekin da miyam dam olmaydi deb. Keyin buni ichgandan keyin mazza qilib uxladim o'sha kuni. Iye, zo'r narsa ekan dedimda, ertasi kuni yana ichdim. Yana ichdim. Qarasam, sekin-sekin уже kasal odamga сразу bilinar ekan, qizlar. Qanday bilinar ekan? Man постоянно umrim, mana hamma biladi, Jizzax ahli ko'pi biladi. Постоянно umrim больница, kasalxona, tashmi, больница da o'tgan insonman-da. Buni yashirishni hojati yo'q. Ovqat ham uncha yemay qo'ygan edim. Keyin kechga tomon yana ichdim. Qarasam, ovqatlarni shunaqa yebman, yaxshi yedim. Boshim aylanardi, анемичный bo'lib boshim ham aylanmay qo'ydi. Kimda man tribunalda turardi. Katta karantinda xo'jayinim bunday qaraladi. Iye dedilar, to'xtadilar, shundan ichib shunday bo'lyapsanmi dedilar. Ha dedim. Keyin xo'jayinim ham ichib boshladilar. Keyin bilasizmi, oynani oldida, tribunalda soqollarini olayotgandilar. Baribir erkakchilik kesib oladi. Shunday kesib oldilar. Tribunalda karantinda bordi, shunday oldilar, bunday bunday qilib qo'ydilar. Сразу qon to'xtadi-da. Keyinsiga va bilasizlar nima ichishdi deb kuldilar. Atrofimda doktorlar, menga qaragan doktorlar, hamshiralar hammasi hayron bo'lyapti. Marhaba opa, qanday bunday o'zgaryapsiz siz? Nimadan kuch olyapsiz deb mana hali hali aytishadi. To'xtab turinglar, keyin aytaman dedim.